Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Toshkentda Sergeli mashina bozoridan nivalardan syomka qildik. Video rolikka like bosib, kanalimizga obuna bo'lmaganlar, pastdagi podpisatsiya yoki obuna tugmachasini bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Barchaga rahmat. Xo'p, o'rtoqlar, Niva olmoqchi bo'lib yurganlarga 2020-yil qorasidan Niva Urban. Ko'rinishlari, bagajniklari ham bor. Balonlari yangi. O'zini eski balonlarida. Sari bor. Orqa oynalar tonirovka. Oyoq osti podnoshkalari. Xo'p, mashina chuqur bo'lgan. Mana ko'rinishi. Razdatka 100 ming yurgan ekan mashina. Xo'p, audio sistema. Salon holati. Yetan gazi ham bor ekan o'rtoqlar. Gazi nechta tog'i bu? 80 tog'i. 80 tog'i. Ostidan ya. Ha, salondan. Ha, bo'ldi. Zapas balon, motori, motor holati, gazi, metan. Gaz abrab qayda qancha yuryapti? Qancha? 222-230 yuradi. Mana gaz. Bu narxi nechta bu? 12000. 12000 kami bor. Kraska o'ziniki radnoy. Kraskasi bor bitta. Kiriloda bo'lgan. Kiriloda bitta bor. Ha, ozgina bor kiriloda. 12000 kami bor. Bu nomer sizniki yozib qo'yik. Sizga nomer o'zingizga 99lik 910 22 33. Bermaganingiz bo'ldimi o'zi? Savdosi bo'ldimi bermagan pulingiz? 11300 ga berdim. Bermadik 11300 ga. Tepasi ketadi. Bozoringiz bersin. Endi sog' bo'lasiz. Xo'p, kuzatuvchilar, Niva qidirib yurganlarga 2020-yil ishlab chiqarilgan kraskalar ekan. Kraskalar toza. Narxi nechta pul so'ralyapti? 19000. Xo'p, 19000 so'rashyapti ekan men balon holati yangi. Diska balonida. Xo'p, zapas balon. Benzin aka bu? Qancha ekan? 19000. Butlari bor ekan jigar. Shumka bo'lgan apolni bo'lganmi? Shumkalari bo'lgan ekan mana oyoq osti podnoshka. Linonum, rezina kovrik. Salon holati, Hunter uz. Cho'llar ham taqib chiroyli qilib qo'yishibdi. Orqa oynalar tonirovka. Aka qancha yurdi bu? 18800 yurgan-a. Audio sistema bor mana. Bardi ham kattasi. Gektaridan bor ekan. Xo'p, bagajnik. Ak bermaganingiz bo'ldim buni. Bermaganimiz bo'ldi. 9200 ga berildi. O'tgan bozor, ha? Telefoningiz aka? Tabii. Telefoningiz bor, oynada yozib o'qing. Xarajati yo'q ham mashinani. Olish kerak, bosish kerak. Xo'p, nomerlari 97lik 411-44. Aloqaga chiqib gaplashib olishlaringiz mumkin. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, kuzatuvchilar, navbatdagi Niva 96-yil ishlab chiqarilgan. Mana bunaqa bardavoy svetlarda ko'rinishi. Diska balonda. Ha, 96-yil Niva, mana nomerlari ham. 99lik 524 40 75. Narxi nechta pul aka? 5000. 5000 kami bor. Kami bor. Xo'p, linonum, rezina kovrik. Mana razetkalar ishlaydi aka buni. Ishlaydi. Ko'rinishi, salon holati. Bermaganimiz bo'ldim aka bozorda. Mashina propan
Gezlik. Hasta değil. Gez. Kreska polni bo'lgan aka bu. Motor, korobka, qanaqa? Mudis? Xarajati yo'q mashina, motor, korobka. Yo'q. Xarajati yo'q. Mayda ishlar emas, yo'q xarajati. Qanchaga bermadi aka buni? Xo'p, bo'lmadi. Sodda bo'lmadi. Telefoningiz shu oynada yozmoqchi. Xo'p aka, bozoringiz bersin. Ortaklar Niva pickup amaçlı bu yurganlarga 2017 yıl kreskası amaçlı kapotta strashni yok ha o bu narsa çıkıp gitti mi ne bu ha ol şuna hopun balon halatı diske balonda sapas balon hop metan gazı mı var ekana buna 4-inch paketli ne bu 4-inch paketli metan gazlik 2017 yıl 136 000 yurgan. Hop nömerleri 93'lik 103 13 09 aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Narxini qancha dedik buni? 11.000. 11.000 kami bor. Hop deganda. Hop mana aravaga joylari ham qilib qo'yishgan. Ya bo'ladimi zavodga? Ne gazı, demir. Bir yüz kere yukarıladı abi arkadaşım. Basma gelsin mi bol mu? Birme gelmez bondu mu? Yukarısı olur adamın özüge garip ortaya. Özüge garip, yolu garip, lilonum, razdatka. Hop lilonumlar bu gençler aylık, orkayın alırga. Tanrı ufkaya muruşken. Görünüşü salon halatını. O yapılışı yan udarlık. Savdas boldu mu bu madını değil mi? Yok, birinci pazar ha? Birinci pazar. Olanın ömürlerinizi yazdık. Haracat yok. Ahada makine. Pazarınız versin. Sağ olas. Hop kızartıcılar. Niva Chevrolet. Kadar yurganlarga 2008 yıl. Kreskalar aka? O'zim keldim. Bo'lmagan-a? Yo'q, barkatlar bo'lmagan. Ko'p balon holatlari ham zo'r ekan o'rtoqlar. Saka diskalarda yangi. Oldi, bitta ochib qo'yasizmi? Gazi bor-a? Gaz, benzin. 250 2000 yurgan. Mana ochib qo'yib bo'ladi. Ha şunu da bozu açıksa alayım bu kolat. Topunu geldi. Motor rasotları yok. Yok. Oldu motor bir de. Gazı ne istedik? Üstelik. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Kaç yıl bir adakı? Kolun olsa. Her şey. Eğer şaşmaştan 8 yürüse 200-200'den orta yürü. Eğer basa yok kaderse 180, 190. 200 atrafı yürü eleken de. Narkı 8500. Dagavarlar. Kelishamiz. Nömer sizdik 88lik 139 56 65. Ha bermaganimiz bo'ldim bozorda. O'tgan bozor olib chiqdim. 7.5 ga kelishdik. Laklar berdi. Keyin dushanba kuni uchrashdik, apartament qilamiz, aka anaqaga bukibga bering. Ha, variant ha. Variant. O'sha kuni kelishdik-ku sen bilan, menga naqd kerak. Endi orqaga naqd qo'ysam, sen yo, bo'pti, uzr bo'lsa uzr. Ha, 7.5 ga kelishilgan. Tushunarli bo'lmasin. Men savolni deyman. Kelsak bo'ladi. Bo'ladi. Xo'p, oyoq osti podnoshka ham bor ekan. Ha, elektrik minorini qo'yilgan. Ha, lilonim ham yangi, yaqinda bo'lgan ko'rinib turibdi. Lilonim. Xo'p, barmin salon holati. O'zini zapchaslari. Tirikchilikmi yo o'zingiz? Yo, o'zimnik. O'zingiznik, ha? Mana pionermangni topdim. O'zining anaqasi bor yana bitta.
2 kolu var. Ha, 2 kolu mu var? 2 kolu var, ikincisi var. Koş birileri. Koş birileri, hani krişkeleri, zakçasları, ben ne kılamam. Ha, haracatı yok ha maşina, bir haracat maşina. Çünkü pulum ya. Pul mu istedin? Bir ortalama. Eşikler pulunu boğaz. Asası, şalkım. Buladı. Nömerlerimizi aldık. Zepes balon, balon kuluş, demkret, hem az nesası var. Pazarınızı versin hakan. Sağ olasın.